Barcha assalomu alaykum. Mashina olish niyatida shu videoni ko'rayotgan qadrli obunachilar, mana bugun sizlar uchun Namangandagi Norin avtomashina bozoridan qiziqarli hamyonbob bo'lgan mashina narxlaridan chiqarishga harakat qildim. Qadrli obunachilar, video davomida xudo xohlasa variantga ham mashinalarni topib qo'yganman. 2000, 3000, 5000 dollar bilan chotki-chotki yaxshi mashinalarni olib ketishingiz mumkin. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna olib qo'ying va biz sizga xudo xohlasa foydali video chiqarishni davom etamiz. Qani biz videomizni boshlaymiz. Do'stlar, qadrli obunachilar, mana qulay narxdagi Lacetti avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Zavodsko diskalarda turibdi, to'rtta valvularan holati o'rtacha holatda turibdi. Mashinamiz menimcha birinchi pozitsiya. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Stekla podyomniklar birinchi pozitsiya ekan. Chexollar, poliklar tashlab qo'yilibdi. Probegi qancha yurgan? 222 000 o'zini yurgani. 222 000 km yurgan ekan qadrli obunachilar, orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Juda yaxshi holatda turibdi mashinamiz. Bo'ldi, olamiz. Bagaj açıyor öyle. Hani bozoktan maske satıp oluyansız. Polis yetmeyeyim. Bagaj dostu kufayı. Yan taraftan görsettik ötemiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Motor kısmı 1.8 motorda. Delker akkumulyatorlar. Biz Soft Sublime magazinini ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizda har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastlabkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshqalaridagi pochtalaringiz endi shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda belgilarimiz bo'ladi obligatoriyda. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda yetib keladi. 3 kun, 4 kunda pochtani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nominalarimizni qoldiramiz. Operatorlarimiz javob beradi. Ular konteynerlar holati yaxshi. Kraskasi etiketlarda bor. Strashni udarlari yo'qmi? Udarlari yo'q mashinada. Oldi orqasi pechada. Gazi bormi? Ustalik temir metallari bor. Zapaska zamkrati joyida. Pulni qancha so'rayapmiz aka? 6.5 mingdan yutib beriladi, ana. Motor qadoy rasodlari yo'qmi? Motor rozgina rasxodi bor. Pulini o'tib beramiz motornikini. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 495-00-80. 495-00-80. Variantga banka ilojisi bormi? Yo, bankmanmiz, variant. Variantga bir 3000 puli bo'lsa qolganini qo'yib beriladi-da. Qadrli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin mashinamizni. 3000 pulingiz bo'lsa, variantga ham olishning ilojisi bor. Do'stlar, mana trendga chiqqan shu Akula nomi bilan mashhur Lada Vesta Cross avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz shu oranjiy svetda juda ham o'ziga tortib turibdi. Porsche diskalari o'rnatilgan va Supreme narsalarini ko'rishingiz mumkin. Chotki 17 lik yumshoq baloqlar bilan birgalikda do'stlar. Mashinamiz zavodsko shunga qilingan, mana salon qismini ko'rishingiz mumkin. Stainless poliklar tashlab qo'yilgan, zavodsko koja materiallari aralashtirilganlarda rullari, mexanik korobka. Xo'p, mashinamizda do'stlar fotograf sidenalar bor, monitorlar. Probeg qancha yurgan? 62 000 yurgan, ha? 62 000 km yurgan ekan. Orqa qismlarini ko'rishingiz mumkin. Zavodsko tonirovkalarda juda ham idealniy holatda ekan do'stlar. Shu gentleman puliga berib yuboraman deb turibdilar mashinamizni. Mana ko'rishingiz mumkin orqa qismlarini. Juda ham idealniy holatda. Mashinamiz benzinda, gaz o'rnatilmagan. Zapaskalar hamma narsasi joyida, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Umuman idealniy holatda. Chaypang ham bo'lmagan mashinamiz. Sizga yopib qo'yamiz. Kraska stop-to'da. Motor qadoy rasxodlari yo'q. Pulon qancha deymiz? 12.5 mingdan yutib beriladi. Devo Chevrolet'ga batareyli ochisi bormi? Turamiz, holatda. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, mashinaga qarab gaplashilaveradi. Variant kecha bir 7000-8000 puli bo'lsa, gaplashiladi-da. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94-lik. 109-09-03-07. Qadrli obunachilar, ko'rishingiz mumkin, Lada Vesta umuman idealniy holatda turibdi. Chotki navrut qilingan 7000 ga shu
Maşina bozuldan alıp geçiyinə mümkün. Lasetti 3-cü pozisiya avtomat korobkasından sonra yan abunəçilərimiz üçün kürsət ötəmiz. Yilin içi? 12. 2012-ci ildə işləb çıxarılgan yaxşı xalatda zaratıqı diskələdə yumuşaq balovları turubdur. Maşinamızda pultlar ondan yana gən, lüklərin kürşüyünə mümkün. Ana salon qısımları çıral ilə danarat qoyuşubdur. Xob, apşikələgə dostlar materiallı tortulgan, akvaprintlə, stikla podiyomniklə, patsvetkələ, polikləri barəgən dostlar. Çixolla təşrab qoyuşubdur, admiral polikləri. Ana avtomat karobki kürşüyünə mümkün, pioner magnitofolla, malibu rullu ornət qoyulubdur. Bir söz ilə atyanda çıral ilə danarat qılıb, minişə təyarlab qoyulgan, ana lüklərin kürşüyünə mümkün dostlar. Orqa tərəfləri, mənə, dostlar, görüşəyinə mümkün. Diyalin halatda turubdu, maşinamız geçir, rolləb, xoralı laminatlı tartıb qoyulub. Tufarələrə mənəmcə timər metalları bor maşinamızın. Görsətib ötəmiz, hazır zapaskası turubdu, çöklərin görüşəyinə mümkün. Kraskası gələdiyən bulsak, kraskası. İkide krilosu da var əgən. Motor qısımların görsətib ötəmiz. Ana dostlar, motor qısımların görüşünə mümkün, akkumulyatorları, kondisioner, həmin nəsəsi durubdur. Rasodları yox, motor. Motor rasodu yox. Pravi qancı? 370. 370. Plyon qancı deyəmiz? 8000 avtu verilir. Bateri ilaçı var mı? Fakat nakt, ya? Variant yeti? Fakat nakt, ya 8000 avtu verilir. Telefon nömrəsi? 90 358 98 95 98 95 genəlini verəmiz. Qadirli abunəçilər, ana şu maşinamız əgər maqul gəlməsə bemalol telefon qılışına mümkün. Xoş, qadirli dostlar, mana qoldan gəlincə hər xil turdagi maşinələrin siyomka qılışı hərəkət qılayamız. Bu maşinamız Nexia 3 avtomaşinəsi. Çıralı ilə narod qıb uyuşubdu, Mercedes-Benz ornatılgan, 4-də Cherokee yumuşaq balovları bor. Pultları bor ekan dostlar, 2017-ci il, en full 4-cü pozisiya. Ana apşifkalarini görüşünə mümkün, stikla podiyomniklı, diamond akvaprintlar qılıngan, salon qısımları maşinamızdır. Xoq, özün zatçıqı bejvi salonuda, çıralı poliklə təşrab qoyulubdu, avtomat korobka, pioner audio sistemeli. Malibu rulla ornatıb qoyulubdu maşinamızı. Kapitanın bagajını açıb alırız. Mana orqa qismlərini ham görüşünə mümkün. Juda ham akkuratna minilgan ekan. Buni kelishtirib beramiz deyishyapti. 04 partiya ekan. Mana video registratorlar do'stlar. Maşinamız 90 000 yurgan ekan. Mana zapaskalar choklardan görüşünə mümkün. Maşinamız benzinde yurgan ekan, gaz o'rnamagan. Kraskalari etibetlarda bor deb tushyapti. Telefon qilsangiz batafsil tushuntirib berishadi. Mana motor qismlari shu 1.5li motorda, akkumulyatorlari, kondisioner, radiator, hamma narsasi mavjud. Kraskasi etibetlarda bor, a? Krilosda bor. Ha, orqa krilosda. Pulon qancha deymiz? 8.5 mingdan o'tib beriladi. Varianti iloji bormi? 5000 6000 pul bo'lsa, faqat naqd, ya? Barter iloji bor. Boshqa mashina bo'lsa, do'stlar, Deva Chevrolet barter qilish iloji bor. Telefon nomeringiz? 94. 94. 300-94. Qadirli obunachilar, agar mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Motor rasodlari yo'q, a? Probeg o'ziniki. Bemalol telefon qilaverasiz. Kommentariyada bir ikki ta hollarimiz shu Nexia 1 avtomashinasini so'rashgan ekan. Hozir ko'rsatib o'tamiz. 99-yil yilda ishlab chiqarilgan ekan Nexia 1 avtomashinasi. Zadsko Esperikalpaliyada 4-ta yumshoq balovlar taqib qo'yilibdi. Kraskasi qanaqa? Bora, kraskasi. Super kondisioner do'stlar, stikla podiyomnikli kojalar tashlab qo'yilibdi, chiroyli chexollar, poliklari bor. Xo'p, mashinamizga Lasetti bari o'rnatilgan, ANG skoristlar, probegi 604 000 km yurgan ekan, torpeda chexollarni ko'rishingiz mumkin mashinamizni. 4-ta balon, chexollari yangi qo'yib qo'yilgan. O'zingizning nomingizda mashina. Ash kaput, bagaj ushlab. Gazi bor-a? Temir gazları var, şakilere. Dostlar, az görsetim etken, çöplerin kürşüğüne mümkün. Dantraplı, hemen arsız, cacayı da turup de. Udarlar yok maşını? Oldu arkası bütün, ha?
Oldu orkası bütün dostlar. Bugün geliştirip bir şeyde motor kısımlarını görüşüne mümkün. Akümülatörleri. Motor asortları yok mu? Mo yemeyle. Bugün kaç ediyemiz? Arıza oraya açsanız da kalı sop geçecek. Kaç? 4.000. Variantı ile açı var mı? 1-2.5 pülü olsa. Variantı yok. Telefonu öndürsün. 90'lı. 599, 14, 92. Dokument tamam mı asıyor? Generalini birerimizi? Generalini birerimizi. Dostlar, eğer maşinamızı makul giyenmesi, benim olup telefonu, batafsız malumatını alışıyor.